Qiz bolamisan? Yo'q. Qiz bola bo'lganingda boshqacha bo'lardi. Shundoq. Ukam, xafa bo'lmaysan, senga xafa bo'lish yo'q qildik. Aktyorimizdan qo'rqib ketmagan bo'lsang kerak. Ukam, sen jinnimisan? Senga xafa bo'lish yo'q qildik. Man aktyorni uydagilariga man nima deyman? Ukam, ayt, nima deyman? Xafa bo'lish yo'q deysiz.